G'iybat nafaqat odamlarning orasida, balki davlatlar o'rtasidagi munosabatlarda ham xos bo'lgan illat sanaladi. G'iybat tufayli qardosh xalqlar bir-birlari bilan adovatga borib qolishiga ham mumkin. Internetni kuzatib boradiganlar bu narsada hozir mavzu nima haqida ketayotganini tushunib olishliklari mumkin. Shu ish bilan shug'ullanadigan odamlar bor, maxsus reja, maxsus topshiriq bilan ish qilishadi. Bir-biriga qayrab, bir-birining o'rtasida nizo, kelishmovchilik solishlikdan kimlardir manfaatdor. Kimlargadir bunaqa tinch o'tirib namozlar o'qishligimiz yoqmaydi. Xuddi kimlarnidir uyida tinchlik bo'lsa, mashina olsa haligi odam kuyib ketaveradi-ku. Xuddi shunga o'xshaydigan odamlar bor, ular shaxs sifatida atroflarimizda yashaydi ular. Ijtimoiy tarmoqlarda qardosh xalqlar haqida g'iybat qilib, ularga qarshi xalqimizni gijiglaydiganlar ham topiladi. Vaholanki biror xalqni ommatan yomon deyishlik mumkin emas. Ommatan falon xalq bu falon, bular piston deyishlik mumkin emas. 3 ta 4 ta ahmoqni deb turib, butun bir millatga qaro chaplash mumkin emas.